Bir marta imkon ber, hamma xatoimni to'g'rilayman. Xo'p. Agar yana xafa qilsangiz, hammasi tamom. Mamma? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisan, uka? Assalomu alaykum. Yana xafa qilding? Azgina. Xo'p, 40 daqiqadagi tushik bo'ladi. Pitsa olib kelsang, yarashishi mumkin. Yo'g'i? Ha, uka jonim. Pitsa olib kelsam yarashadimi? Bo'ldi. Ko'p zo'r bo'lsa, xo'p, bor. Har bir qo'shiq bayotimda vaslingni men kuyga soldim. Birinchi bor hayotimda hey Nilu seni sevib qoldim. Har bir qo'shiq bayotimda vaslingni men kuyga soldim. Birinchi bor hayotimda hey Nilu seni sevib qoldim. Nilu, Nilu, Nilu mani yomon kuydirding-ku. Nilu, Nilu, Nilu mani yomon suydirding-ku. Nilu, Nilu, Nilu mani yomon kuydirding-ku. Nilu, Nilu, Nilu mani yomon suydirding-ku. Umrim o'tar misolisham Nilu, ketdikmi? Sizga gapirganda foydasi yo'q ekan. Voy, tushunmadim. Nilufar xonim, mana gullar sizga. Oling, oling. Voy, oling. Rahmat. Mana bu to'rttani siz uchun oldim. Voy, axir bugun tug'ilgan kun emas-ku. Lekin boshqalar tug'ilgan kunida. Ha? Endi aytmoqchimanki, tug'ilgan kuningizda sharoitim bo'ladimi, vaqtim bo'ladimi, olib qo'yavering. Qanday yaxshisiz. Qo'lingizni bersangiz, malika. Voy! Voy, g'afor aka, bugun g'afor. Sovg'alar meniki-ku. Obbo, muhabbatimizni ko'rishmayapti.